Assalomu alaykum, hurmatli aziz do'stlar, qadim smart obunachilari. Do'konimizdagi yangi telefonlarning narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Redmi 12 8 GB operativki, 256 GB xotira, patcha holatda, 1 yil kafolati bilan ushbu telefonimiz 190 dollarga chiqadi. Hop, keyingi telefonimiz Redmi Note 12S. 8 GB operativki, 256 GB xotira, ushbu telefonimiz 215 dollarga chiqadi. Hop. Redmi Note 12 Pro 6 GB operativki, 128 GB xotira, 240 dollar. Redmi 12'nin o'zi 8 GB operativki, 256 GB xotira, 1 yil kafolati bilan bu ham 190 dollarga chiqadi. Hop, keyingi telefonimiz Galaxy A24. 1 yil kafolati bilan Amir Group'dan 128 GB xotira, 6 GB operativki. Bu telefonimiz 210 dollarga chiqadi. Bunimiz ham A24, 6 GB 128, 210 dollar. Hop, keyingi telefonimiz. Hop, Galaxy A14 1 yil kafolati bilan 4 GB operativki, 64 GB xotira bo'ladi. 1 yil kafolati bilan Amir Group'dan 150 dollardan chiqadi. Keyingisi 128 GB'li 6 GB operativki, 128 GB xotira bo'ladi. Bunimiz 150 dollarga chiqadi va Detski planshetimizdan ham keldi do'stlar. Bolajonlar uchun eng yaxshi, eng zo'r bilim o'rgatadigan narsa ushbu planshetimiz 128 GB xotira bo'ladi. Ichida har xil o'yinchoqlar, smartvochlar, qalamlar, raskraska narsalar chiqadi. Ushbu planshetlarimiz har xil ranglardan bor. 5000 mAh batareyka bo'ladi. Bularimizga sim karta tushmaydi, faqat Wi-Fi orqali ishlaydi. 2 megapiksel kamera va 0.5 megapiksel kamerasi bo'ladi. Bunimiz arab tili, ingliz tili, rus tili narsalarni o'rgatadi. Ya'ni qo'shimcha Telegram, Instagram, WhatsApp, YouTube orqali Wi-Fi ga ulangan holda ishlatishingiz mumkin. Bolajonlarga tavsiya etamiz va sim karta tushadigan soatlarimiz ham kelgan bolalar uchun. Sim kartani solasiz bolalar bilan albatta aloqa uchun yaxshi vosita. Keyin GPS-lari ham bor. Ushbunimiz 210 ming so'mga chiqadi. Barcha telefonlar, smartwatch, planshetlarimizni O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Halim Smart'ga bemalol murojaat qilsanglar bo'laveradi. Hammalarni xaridlarni kutib qolamiz.